Bugün benim shifoxonaga boring. İltimos sizden. Axir uydagilar. Umidilga. Uydagilarga o'zingiz birorta bahona toparsiz. Xiyonatga yengil. Murakkabni bugun ko'rmasam bo'lmaydi. Bevafo yor qo'lida. İltimos qilaman. Bir marta ko'ring. Yuragim emas. O'zimni ko'zlarim bilan ko'rish xohlayapman. Ko'rish elinjida yashaydi. Timur aka. Lekin uni daldasi yo'q. Senler bir yerde ne yapıyorsunuz? Ukamni mana ahvolga solib. Uyalmasdan yana keldinglar. Men pul xohlamagandim. Hammasiga sen sababchisan. Ukam seni deb qancha azob chekdi. Oxiri chalajon qildinglar. Sizlarga shu kerakmidi? Ana endi ukam seni tinch qo'yadi, shunaqami? Endi xursand bo'lsan. Sizlarni ukamni oldi ko'rishni istamayman. Men Timur aka bilan bir daqiqa gaplashib olsam maylimi? Yok. Bas qal. Timur? Timur?